Assalomu alaykum yaqinlarim, qadrdonlarim, Breaker Film Shop qadrdon mijozlari. Mart 2023 yil, London, Angliya, Big Ben va House of Parliament, Temza daryosi hamda London Eye. Qadrdonlarim uchun maxsus special live video Dr. Bekzod Xalilovdan. Breaker Film Shop qadrdon. Tez kunda ona yurtimiz O'zbekistonimiz Breaker Film Shop poytaxt va Atlas Chilonzor do'konlarimizda eng so'nggi yangiliklar, selektiv, nishevoy, eksklyuziv, haqiqiy asl original parfyumlar sizlar uchun yetib boradi. Birinchi qo'l optim hamyonbob narxlarda, eng asosiysi ishonchli haqiqiy asl speciallari sizlar uchun. Birinchilardan bo'lib bizlarda Brand Perfum Shop do'konlaridan xarid qiling. Hurmat va ehtirom ila doktor Bekzod Xalilov, e'tibor uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.